Nomarddan ulfat qilib, boshimga kulfat qilib, davlat ketganda oldim, kimga kimligim bilib, kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar, andishasiz yurganda ortimdan g'iybat qilib, boshim toshga tekkanda chekkanimda nadomat, Tangridan ertayu kech so'ragan menga omad. Omad. Duolaringiz sabab omad quchog'in ochib, davru davronim keldi, yo'qchilik nari qochib, aslida siz ekansiz mening baxtu omadim, quyoshdek porlab turing, boshimdan nurlar sochib, onam, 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 mehribonim onam, beozorim.